Senga bolajon yuribsanmi sog' omon kel tanishib olamiz sen bilan do'st bo'lamiz men go'zal sharq malikasi osmonlarda uchaman bulutlardan sakrab so'ng yulduzlarni quchaman gaplarimni tinglab ol Kattalarga quloq sol. Bo'lgin ahil va inoq. Kelajak bo'lar porloq. Bo'lay desangiz polvon yoki vatanga posbon. O'qing ko'p-ko'p kitobni va saqlangiz odobni. Erinmagin hech qachon. Xuta qilgin ishingni. Uxlashdan oldin yuvib ol qo'lingni va tishingni. Endi men ham uxlayman. Xayrli tun bolajon. Seni yana kutaman. Ko'rishguncha bo'l omon.